alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Вообще issiq. Konditsioneringiz bormi? Ha, bor, bor, bor. Spark bo'lsa ham bor. Spark bittasida qolibdi, по-моему. Ha, menda qoldi Spark. Qaysi tomonga boramiz? Kibr ko'chaga boramiz bugun. Kibr ko'cha? Ha. Qayerda u Kibr ko'cha? Aytib ketasiz, men bilmayman. 24 soat ko'cha bor-u. Ha, uni Kibr bilaman. ko'cha deyishib olgan. Ha, bo'ldi. Kibr ko'chaga Sparkda kirgizishadimi? Yo'q. Kirgizoradi. Ha, kirgizaveradimi? Ha, bo'ldi. Ortdan. Yaxshi. Ha, kirgizmasa boshqa mashinalar bor, chaqiraman. Ha, anaqa. Mers desangiz, Mers bor. Xohlaganingiz keladi. Yo'q. Ha, Geliklar. Geliklar, Mers. Chaqiraymi? O'zi hamma taksist biznesmen. Shanba siz shol tutishganmisiz? Yo'q. Tut yeganmisiz? Ha, yeganmi? Mana shuni suvi. Voy, rahmat. Siqib sizga chiqarib qo'ydim. Oo. Bitta zo'r. ichinchi. Tanlang, qaysi biriga chiqasiz? Aldanatlarmi? Shunga chiqasizmi? Chiqing. Singlim, yaxshimisiz? Men sizga ishonmayaptim, rosti hozir ham ishonmayapman. Hozir ham ishonmayapsizmi? Mana nersa ketyapsiz? Sen bog'dagi yilday sho'x birdam orom olsayding, sen bog'dagi yilday sho'x birdam orom olsayding, derlar orzuga ayb yo'q, mani sevib qolsayding. Yoqdimi qo'shiq? Vau. Zo'r qo'shiq aytaman. Singlim, shu yerga bo'ladimi? Ha, bo'ladi, rahmat. Sog' bo'ling. Bu sovg'a sizga. Oo, zo'r-ku. Yoqdimi? Rahmat. Yuragingizni berdingiz menga. Ha, yuragim sizga deyman. Hazil. Taksi kerak bo'lsa chaqira olasiz. Ha, nomeringizni olib Ha, bo'ldi.